Hammaga assalomu alaykum. Urganch shahar qoq markazidan ikki xonali kvartira izlab yurgan yurtdoshlar bormadi? Yaqinlarga tashlab qo'yinglar, do'stlar. Layklarni bosib qo'yinglar, sizlar uchun zo'r точка dan. Medinstitut ham yaqin bo'lsin, Dehqon bozor ham yaqin bo'lsin, shahrimizning markazi bo'lsin, gazi, suvi, свет i, transporti, sivilizatsiya kuchli bo'lsin degan точка dan kvartira izlab yurgan yurtdoshlarga tashlab qo'yamiz. Medinstitutdan o'tgan yerdan ichida yangi дом imiz Shavat kanalini bo'yi birinchi etajda kvartiramiz sotuvga chiqdi, do'stlar. Ko'rib, kelib, tanishib, savdolashib olaverasizlar. Qani, ketdik, обзор ni qilib beramiz, layklarni bosib kuzatinglar, do'stlar. Yaqinlarga tashlab qo'yinglar. Ining, do'stlar, aytib o'tganimizdek dam olish maskanini ega, do'stlar. Kechki прогулка qilmoqqa bir престижный shunday зеленый zonalarini ega, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Bir ajoyib aylanmoqqa, sayr qilmoqqa. Azanda тренировка qiladiganlar ham пробежка uchun dim zo'r точка, lokatsiya, gap yo'q. Shaharni qoq markazi, yurtdoshlar, maqtasang arziydi, kelib olib yashasang arziydi. Yangi новостройка дом larimizni birinchi etajida, narx ham ajoyib. Zo'r точка da layklarni bosinglar. Qani, ketdik, ichkari qismini tanishib chiqamiz, yurtdoshlar. Eng do'stlar, podyezdimizning ko'rinishi bo'ladi, yurtdoshlar. 4 xonadan, 4 kvartira bo'ladi. Shu xonadonimiz bilan обзор ni qilamiz. O'zini deng kvadrat metrinda, объем ida podvalini ega bo'ladi, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, o'zini hajmida o'zini podvalini ega, do'stlar. Olib foydalansa bo'ladi. Eshiklarimiz утепленный eshiklar qo'yilgan bu yerda. Ko'rishingiz mumkin. Bismillah. Girish qismimizda прихожий zonamiz. Дом baland solingan дом lardan. Bu tomonda yana oshxonasi, do'stlar. Kirgandan chap tomonda xohlasangizlar biri прихожий mebel qo'ysangizlar bo'ladi. Biri гардеробный, bir раковина chiqarsa bo'ladi. Bu yerda санузел, hojatxonasi раздельный bo'ladi, do'stlar. Endi bu yerda esa спальня miz, yurtdoshlar. Montajlari qilingan, suvog'i qilingan. Endi bu yerda yana ko'rib turganlaringizdek yuvinish xonasi. Так, bu tomonimizda yana zalimiz, zal ham keng tushgan, kattaligina gap yo'q. Yurtdoshlar, ko'rishingiz mumkin. Shavat kanalini bo'yina qaragan bo'ladi bu oynamiz. Gazi, suvi, свет i, transportidan muammo yo'q. Kelasizlar inshaalloh. Aluvchilarga nasib etsin, layklarni bosib beringlar. Mulk egasi bilan bog'laymiz, telefoninglar, savdolashib, kelishib olaverasizlar. Omon bo'ling, keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. Layklarni bosib o'tirganlar, ilohim Alloh taolo hammangizni uy joy bilan, orzu istagingizdagi imoratlar bilan siylasin, bizlarni sababchi qilsin. Salomat bo'ling.